ochiq futbol bo'lgani uchun vaziyatlar menimcha boshqa o'yinlarga qaraganda ko'proq bo'ldi. Ha, biz o'sha vaziyatlardan unumli foydalanganmiz, bugun g'alabaga asos sabab bo'ldi. Savollar bormi? Bu qaysidir tarafdan to'g'ri bo'ldi va qaysi tarafdan noto'g'ri bo'ldi deysiz? Biz ikkinchi bo'limni boshini 2-0dan keyin sekin boshladik. Biz bo'shashdik. Buni evaziga gol ham o'tkazdik. Uning ustiga Olimpik jamoasi yana ham hujumga ko'proq e'tibor qaratib, yana vaziyatlar yaratishgani uchun biz ko'proq yana ham himoyaga jipslashimiz kerak. O'sha uchun biz bu sxemaga o'tdik. Lekin bu sxema bizning rejamizda bor edi. Bu rejamizda bor edi, chunki bu sxemadagi o'yinchilarimizni biz saqlab turgan edik. O'sha uchun bu sxemaga o'tdik. Bilasizlar, ikki sxemada ham o'ynaymiz. O'sha uchun raqib jamoasi ko'proq hujumga berilganda, orqani ko'proq o'ylash kerak himoya. O'sha uchun himoyalarni o'ylab qarshi hujumlarga chiqishga harakat qildik. 3 ta vaziyat bo'ldi, lekin bundan bir vaziyatda o'sha unumli vaziyatda Omonovni o'sha jarima to'pini ishlagani 11 metrlik. Ki bu bizga juda ham asqatdi. Rejamizda bor edi bu o'yinimiz, lekin taktikalar uchun kerak, ikkinchi bo'limni juda ham yomon boshladik, sekin boshladik. Hatto bu to'g'risida yigitlarga 2-0 bo'lyapti, bo'shashish shart emas degan fikrlarni bildirdik, lekin amalda shunday bo'ldi. Bu zo'qlikdan o'sha himoyaviy o'yin tashkil qilingan, ya'ni qarshi hujumlarda ikkinchi qavatda standart vaziyatlar bilan shu Albey Davron husnlari qurilgandan so'ng asosiy planga chiqayotgan edi. Afsuski o'sha Albey Davron hozirgi kunda terma jamoa Osiyoda qatnashyapti. Aynan futbolchilar FIFA qullaridan tashqari qo'yib yuborilishiga shaxsan siz murabbiy va mutaxassis sifatida qanday qaraysiz? Chunki bilamiz chet elda bir futbolchini qo'yib yuborsa FIFA qullaridan tashqari o'rin o'zi hozirgi zamon futbolida standart juda ham muhim hisoblanadi. Bilasizlar, ko'p o'yinlarda standart vaziyatlardan unumli foydalanishga harakat qiladi. Chunki hozir zamon futbolida shunaqa tendensiya ketdi, ko'proq himoyalanish kerak. Ko'pchilik bo'lib himoyalanish kerak. O'sha uchun standart vaziyatlar juda muhim, individual harakatlar juda muhim. Husnum bilan Alibek bilasizlar, ikkinchi qavatda juda ham yaxshi o'ynardi. O'sha golli vaziyatlarni yarata oladik, gol ham urardi. U albatta biz uchun yo'qotish, lekin imkon qadar boshqa variantlarimizni izlashga harakat qilamiz. O'sha uchun ba'zida himoya o'yinini ham tanlashimiz juda ham zarur. Bizga bu narsa hozir 5 ta deb gapirdik, 5 ta o'ynasam asosan Liga chempionlik o'yinlarida bunga e'tibor qaratsangiz, ba'zida o'ynab turamiz. Biz o'sha Alfa bilan ham o'yinda gol urgan vaziyatimizda biz 3 ta zashnikka himoyaga o'tgan edik. O'shanda agar e'tibor bergan bo'lsanglar, chunki Sherzod uzoq safardan keyin oldiga boraverdi-da, orqaga o'tirmay qolgan edi. O'sha uchun 3 ta bo'lganimizda bu bizga o'sha zafarda ham oldiga o'tishga, Sherzodni ham oldiga erkin o'tishga imkoniyat yaratib bergan. O'sha uchun bu sxema ham ko'p ishlaydi. Endi FIFA kunlari keladigan bo'lsak, albatta ko'p o'yinchiz olsa bu juda ham jabr ko'rayotgansiz bundan. Chunki holati juda yomon bo'lib keladi, uzoq safarlar bo'lsa. Lekin bu terma jamoa o'yinlari, terma jamoani rejasi, biz terma jamoa murabbiylari bilan maslahatlar qilgan holda o'sha ikki tarafga ham jabr chekmaslik uchun imkoniyatdan o'sha ular bilan maslahatlashgan holatda bu narsadan chiqishga harakat qilyapmiz. Savollar bo'lsa, maqbatdan dastlabki qismini yakunlaymiz. Rahmat. Omad tilaymiz.